avvallari siz atrofingizdagi yaqinlaringiz singari oddiy hayot kechirar diningizni mustahkam emas <muchos> edingiz biroq qalbingiz ochilib endi dinimning ko'rsatmalariga jiddiy yondashishim kerak degan fikrga keldingiz bu fikr sizga qayerdan kelganini bilmayman balki biror diniy ma'rifiy video ko'ribmi ma'ruza eshitibmi yoki do'stingiz sababmi allohning izni ila qalbingiz ochilgan bo'lishi mumkin qaysi omil turki bo'lganiga qaramay eng asosiysi siz hayotingizni yaxshi tarafga o'zgarishini istadingiz sizdagi o'zgarishni birinchi bo'lib payqaydiganlar bu sizning oilangizdir ular gap so'zlaringiz yurish turishingiz hattoki do'stlaringiz o'zgarganini ham sezishadi diniga to'la amal qilmoqchi bo'lgan inson doim yuqoridagi vaziyatlarga duch keladi avvallari sizga do'st bo'lib ko'ringan insonlar ham hayotingizdan asta sekin chiqib ketadi sababi u do'stlar vaqtlarini yomon ishlarga sarflashgan siz esa endi bu ishlarga qaytib qo'l urolmaysiz va ularni yo'qotasiz yetmaganidek oila a'zolaringiz ham sen o'zgarib qolding asosan yoshlarga esa yuzingdagi bu nima soqolingni olishni unutdingmi senga nima bo'ldi kabi savollar berishadi qiz bola hijobda yurishini boshlaydi oila a'zolari uning bu harakatidan juda hayratda bo'lishadi eng achinarlisi musulmon oila bo'lishlariga qaramay hijobingni yech ko'chaga shu ahvolda chiqmoqchimisan men seni bilan bir joyda o'tira olmayman seningcha biz kimmiz degan savollar yog'dirib tashlashadi siz orqali islomga baho berishni boshlashadi seni kim domla qildi nega endi biz senga quloq solishimiz kerak o'tgan yili nimalar qilganing esingdami endi namoz o'qimoqchimisan rostdanmi biz seni asl yuzingni bilamiz deb tana toshlarini otishadi siz nafaqat do'stlaringizdan balki yaqin oila a'zolaringizdan ham sizga nisbatan yomon munosabatlarni his qilasiz bu har kuni davom etadi qanday bo'lsa ham sizning soqolingiz namozingiz masjidga qatnayotganingiz farzandlaringizni diniy ta'lim muassasasiga berganingiz yoki dam olish kunlari diniy ma'rifiy to'garaklarga olib borganingiz haqida tanqidiy fikr bildirishadi ular bomdod va xufton namozlarini masjidda ado etayotganingizdan ham ayb topishadi bu tanqid kesadig gaplar qalbingizni yaralaydi sizni magzun qiladi asosan bu holat yoshlar orasida tez tez uchrab turadi chunki ularga ota onalari musulmon do'stlari bilan gaplashishni man qilishadi masjidga borma vaqtingni behuda narsalarga sarflama deyishadi allohga qasamki men bir voqeani bilaman bir yigit darslar orasida uch to'rt soat davom etadigan tanaffusda kutubxonaga bormay masjidga bormoqchi bo'ldi chunki kutubxonada bo'ladigan fitnadan saqlanmoqchi bo'lib masjidda peshin namozini o'qib darslarni o'sha joyda tayyorlamoqchi edi undan otasi xabardor bo'lib qolib o'g'lim sen ekstremistga aylanib qolyapsan dedi otaning nazdida o'g'lining masjidga borishi ekstremistlik ekan subhanalloh siz faqatgina g'ayridinlar islomga qarshi deb o'ylaysizmi lekin musulmon bo'la turib ba'zi oilalarning farzandlariga nisbatan qanday munosabatdaligini ko'rganmisiz men o'zim shaxsan quyidagi voqeaga guvoh bo'lganman ota ona o'z qiziga biz seni o'qishing uchun pul to'lamaymiz hijobingni yechmaguningcha senga kuyov topmaymiz hijobingni yechmaguningcha bizning qizimiz emassan deyishadi bu so'zlarni aksar holatda onalar aytishadi eng yomoni ular o'zing haqingda ham yomon fikrda bo'lishingni xohlashadi ular qanaqa qizsan uyalsang bo'lmaydimi ota onangni sharmanda qilyapsan bizning oilada bunga yo'l qo'yilmagan hammasini masjiddagi odamlar qilishgan deyishadi lekin eng qizig'i buvi rasmlariga qarasangiz uvangizda uzun soqol buvingizni yuzi ham paranji bilan to'silganiga guvoh bo'lasiz agar yoningizga islom dushmani kelib diningdan yuz o'gir desa siz bu nima deganing deysizda diningizda yanada mustahkam bo'lasiz musulmonlarga shu kabi holatlar doim turtki bo'ladi kimdir payg'ambarimiz alayhissalomni masxara qilishi mumkin va musulmonlar g'azabda biror bir narsani yoqib yuborishi yoki buzib tashlashlari ham mumkin chunki ular haqiqatda g'azabda bo'ladilar dinimizga oid biron bir yomon gap ham bizni g'azablantiradi bu gaplarda ma'no bormi yo'qmi farqi yo'q endi oilangiz yoningizga kelib men seni yaxshi ko'raman sen haqingda tashvishlanyapman men seni bu ahvolda ko'rishni istamayman bu o'qishni tashlagan kelajagi yo'q odamlarning yo'lidir senga kimdir ta'sir o'tkazyapti seni bu ahvolga tushishingni istamayman undan voz kechishing kerak ular seni jarlikka olib boryapti desa albatta bu gaplardan keyin siz g'azablanasiz ota onangiz sizni soqol tufayli so'roqqa tutishyapti siz esa nima dedingiz bu sunnatku siz meni nima qilishim kerakligini ko'rsatolmaysiz sizlar oila urf odatlariga ergashasiz men esa islomga ergashyapman deb eshikni qattiq yopib chiqib ketasiz to'xtang olloh sizdan buni talab qilmayapti ular sizga bor yo'g'u soqol haqida gapirishdi ibrohim alayhissalomning otalari nima haqida gapirganini eslang u arzimagan narsa haqida gapirgan edimi yoki o'ta muhim bo'lgan muammo haqida o'g'lim borib butlarga sajda qil degan ibrohim alayhissalom esa sabr qilganlar ota onalarimiz bilan go'zal muomalani o'rganishimiz kerak to'g'ri yo'ldan og'dirmoqchi bo'lishsa ham musulmon bo'lmasalar hamalloh azu v vajal bizlarga aytadi agar ikkovlari seni o'zing bilmagan narsani menga shirk keltirishga zo'rlasalar bas ularga itoat etma va dunyoda ikkovlarga yaxshilik qil Shukran shukran. shukran. ya robbi qalbi